Hello YouTube ahlislar bilan men o'sha do'stlar Hiko. Bu Artishok degan mening tilim aylanmay qoldi. Mening videolarimga like bosgan, 9 ta like bor ekan, 5 ta obuna bor ekan do'stlar. 5 ta obunalarga TNT yoraman 5 ta, like bosilganlarga modlar bilan jang qilaman do'stlar. Agarda bulardan yutolsam do'stlar, sizlar menga yana like va obunalar bosinglar va kommentariyaga yozinglar. Do'stlar, qanaqa video olay desangiz olaman do'stlar. O'zingizlar aytasizlar. Xullas, biz hozir joniga o'tamiz, jang qilamiz do'stlar. Давай. Давай do'stlar, boshladik. Давай 3 ta bundan 3 3 ta mana bundan. Давай do'stlar, jang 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 jang. Ya! Ölersin. Do'stlar, давай bularni yutib yuboramiz do'stlar. Hozir turinglar. Bu yoqqa kelaring. Joylaring, bu yoqqa kelaring. Sakrolmayapman, o'ldi. Yana ikkitagina qoldi. Bularni ham ikkita qorasi ket. Jonni yeymiz va jang qilamiz. Bu yoqqa endi sen, bu yoqqa. Bu yoqqa. Ha, sen ham joning ketsin, yaramas. Do'stlar, 9 ta modlar ham o'ldirdim. Endi esa obuna uchun 5 ta TNT yoramiz-da. Kreativga o'tib olaylik. Ya. Мне кажется, он всем унесет. Bir, ikki, uch, to'rt, o'rtasiga ham 5. Endi давай do'stlar, endi yoramiz. Qani? Mana, mana. Qani bo'ladi do'stlar. Bu videoga like va obuna bosinglar do'stlar. So'ng kelasi videoda ko'rishamiz.